Hayot insonni kutilmagan zarbalar qarshishiga qo'yishini aytsam, sokin, o'ychan dardga cho'madi inson. Men hech kimni xohlamagan bo'lardim otasi yoki onasi bu yorug' olamdan ko'z yumishini. Bu kutilmagan zarbalar ichida eng og'riqlisi bo'lar menimcha. Sizlarga ikki mehr qo'lining birini tutgan farzand nomidan so'zlamoqchiman. O'tganlar manzili jannat bo'lsin u qolganlar umri baxt bilan to'lsin. Onajon, bu dunyo bir kam ekanda, qayoqqa urayin sho'rlik boshimni, yurakni alamlar tilib turganda men sizga aytayin qanday dardimni. Bilaman, dardimni tinglay olasiz, lekin men dardimni ayta olmayman. Dardlarim tinglasangiz o'yga tolasiz. Men buni sizga hech ravo ko'rmayman. Onajon, ko'nglimning farishtasiz, borligiz dardimga bo'ladi malham, shu otasiz uyning sarishtasiz, siz bilan quvonar bechora dil ham. Baxtimga sog' omon bo'ling iloyim, hech qayg'u bo'lmasin bo'ldi bas dilda, otamdan qolgansiz yolg'iz yodgorim, iforiz jo'sh ursin otasiz uyda. Dardi ko'p uyimning chinni chirog'i, mehrli xushchaqchaq beg'ubor onam, otasiz ko'nglimning bo'ling bir bog'i, men uchun dunyoda farishta onam.